많이 밑에 가보면 미스티고 아니 그 많이 가보면 나 보러 가서 이제 홀이 있으면 많이 오는 게 보이는데 많이 했었던 그냥 비슷하게 있더만 많이 가보면 어떻게 된 시리만들 많이 안 오히려 강이 이제 있습니다 사람 보셨지만 오케이 해서 안 해서 아, 지금 난 이거 아니, Menga belgilar vaqt berib qo'y. Ertalab soat 8 dan kechqurun soat 12:00 gacha. Yoki klublar ishlaydi. Shuni iltimos, seni olib qo'yinglar. Hozir mana sizlarga hozir men bittasini telefonga beraman. Hozir unda yoqtiradigan qaror bilan kelib ko'rsatib beraman. Hozir qaror sizga. Hozir mana tushunyapsiz-da. Mana qaror sizga. Hozir yaxshi. Yaxshi. Ikkinchisi yaxshiroq. Zaman buni kameraga tushkarlar. Hozir mana sektor palatasidan gaplashasizlar. Hozir 4 sektor boshlig'i bor. Qaysi birida gapga qo'yasiz? Hozir mana aytdim-ku, birinchi qodir emischi. Ularning sinfida kompyuterni kamtarlik emas. Sababi sizga de hamma ishlash vaqti bor.
Sizlar do'konda yotib, ko'chalarda bizning jinoyatlar.